Rashid, Ha, assalomu alaykum, Kerak. Chingiz aka. Прям manga siskaysan. Qo'lingda туалетный бумага bilan kelasan, ko't. Qara. Qo'lingga mana bunday qilasan, туалетный бумага bilan bunday qo'lingda туалетный бумага bilan kelasan. Chingiz aka, keling. Ko'tingizni artib qo'yaymi yoki yalab qo'yaymi deysan. Harom. Давай. Yalab qo'yinni ishlatma, qo'toqbosh. Qara, itaraman lekin. Bo'lmasam men Aytib qo'yay. Efir. Sik! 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 Похуй. Bos. Eshit, yalash palash bor, ha? Bor, ha? Ha. Ha, unaqa qilmanglar, ey. Bormi? Похуй. Hozir Abdurahmon aka bizani o'yinimiz ham bo'q-mo'qlarga aylanib ketadi. Chingiz, og'zilaringga beraman, aytib qo'yay, haromi. Qarab, Abdu basharingni berib tashlayman, oqizib tashlayman basharingga qo'ttag'i. Og'alar, ayamanglar, ko'ti. Sikamiz, tamom. Qo'rqmanglar, mana shu yerda, qo'rqmanglar. Tog'alar shu yerda bo'lsangiz bo'ldi, o'g'illar. Tog'alarim, og'iz badaniga berib yuboraman nima. Tamom. Tamom. Va onasini sikka sal qo'lli. Bitta telefonim bo'lsam bo'ladi. Qani? Rashid! Rashid! Bila. Hammangni sikka qaytdan. Shu o'zi shunaqa efirlardan qochib-qochib o'zimiz ham tutilamiz hozir, Abdurahmon aka rasvo bo'ladi hozir. Rashid! Rashid, senga nimaga oylik to'layapman? Ko'y. O'y Rashid. Assalomu alaykum og'alar, assalomu alaykum, rahmat og'alar. Maksimum Rashid! Kerakki. Rashid! Senga nimaga pul to'layapman man? Sen haromiga, sen haromini men seni ayadim, haromi, ey, noinsof. Bo'ldi. Mana, Rashid! Istagagacha gandan bos batilni. Bos. Bo'lsanglar og'alar, qo'ysin. O'zing rozi Chingiz aka bo'l. ko'tingizni artib qo'yaymi, yalab qo'yaymi deysan. Haromi! Давай, ha. Qarab tur, ammangni omiga tiqormagan og'a. Давай. Chingiz aka, ko'tingizni artib qo'yaymi, yalab qo'yaymi aka? Artib qo'yay og'zingga qo'tag'im seni. Og'zing harom. Art. Chingiz aka, ko'tingizni artib qo'yaymi, nima qilib qo'yay akajon? Yalab qo'y. Yana harommi? Bugun kamashlik ikra yegan edim. Chingiz aka, ko'tingizni artib qo'yaymi, nima qilib qo'yay akajon ko'tingizni aka? Yalab qo'yaymi deb ko'y. Yalab Sen qo'yaymi? haromi, menga qara, sen haromi noinsofsan, ammaginangni sikaman men Ay, sen haromi ammangni noinsofsan. sikaman, ay, давай. Qarab tur. Chingiz aka, ko'tingizni artib qo'yaymi, nima qilib qo'yay akajon? Yalab qo'yaymi deb, ko'tdan bugun yalab qo'yaymi deb. Chingiz aka, ko'tingizni artib qo'yaymi, yalab qo'yaymi aka? Nima qilay aka buni aka? Yala, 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 yala. Ye og'zingga qo'tag'im. Chingiz aka, ko'tingizni artib qo'yaymi, yalab qo'yaymi akajon? Nima qilay aka buni? Artib qo'y og'zingga sikaysan, og'zing harom. Chingiz aka, buni nima qilay buni aka? Ko'tingizni artib qo'yaymi, yalab qo'yaymi aka? Sikaysan. Og'alar bo'sh kelmagan. Ha? Yala, art. Tez bo'l. Rashid. Chingiz aka, bu nima qilay buni akajon? Yig'ishtiryapman sizga, bir yetar. Og'alar bosinglar. Qarg'a.